Qiziq, inson bir yilda bir marta o'zi uchun nima ish qilish kerak? Nima qilish kerak? Hozir bilamiz, ketdik. Xotinni xursand qilish kerak. Sayohat qilish kerak. Может быть, biz шубу купить. Шубу купить? O'zi uchun yashash kerak. Bilmasam. Sayohatga chiqish kerak. Dam olish kerak. Dam olish kerak, shilpildoq besh barmoq yeyish kerak, to'g'rimi? Bilmadim. Bir yilda bir marta o'zi uchun maza qilib dam olish kerak. С детьми, с внуками, со всеми проводить время. Хотя бы savob ish qilish kerak. Maza qilib yashash kerak. Siz maza qilasizmi? Da. Ayamay pul sarflash kerak. Uxlash kerak. Dam olish kerak. Yashash kerak. Bilmasam nima qilish kerak. O'zini xursand qilish kerak. Ishlaganga yarasha dam olish kerak. Tomosha qilish kerak. Nimani? Jahonni. O'zini xursand qilish kerak. Yashash kerak. Ha, mana ham xuddi shu. Zo'r joyga borib dam olib kelish kerak. Не знаю. Aylanib sayohatga chiqish kerak bir yilda bir marta. Молодец, rahmat. Odamlarning javobini eshitdingiz. Kimdir sayohat qilish kerak dedi, kimdir dam olish kerak dedi, kimdir tinimsiz pul xarajat qilish kerak dedi. Lekin hech kim yilda bir marta sog'lig'iga qarash kerak demadi. Yilda bir marta check up qilish o'zingiz va kelajakdagi sog'lig'ingiz garovidir. Biz sizlarga mana shu check up uchun Tefak klinikasini tavsiya qilamiz. Sog'lig'ingizga befarq bo'lmang.